Maman dit travailler c'est bien, bien mieux qu'être mal accompagné, pas vrai? Hammaga assalomu alaykum. Navbatdagi buyurtmamiz tayyor bo'lgan. Montajlarni qilib berdik akamizga. Eshigimiz Akfa Alamin Aldox seriya. Ranglari дуб мокко bo'lgan, стеклопакет, панорамный oynalar qilib berganmiz. Oshiq moshinalarni 5 tadan qo'yib berganmiz. Eshigimiz balkon profil, ruchkalarni high-tech qilib berganmiz. Ochilib yopilishlari juda ham zo'r. Romlarimiz 6000 seriya, стеклопакет, ranglari дуб мокко bo'ladi. Romimiz двойной mexanizm bo'ladi. Ham yoniga ochiladi, и tepadan pastga ham ochiladi. Bu yog'imizda yana bitta romimiz bor. Bu romimiz ham сложенный mexanizm bo'ladi. Ham yoniga ochiladi. И ruchkani tepaga qilsangiz, tepadan pastga ham ochiladi. Buyurtmamiz Toshkent viloyati Oqqo'rg'onga bo'lgan. Kimga mana shunaqa sifatli eshik romlar kerak bo'lsa, bemalol bizga aloqaga chiqaversa, eshiklarni tez va sifatli qilib bitirib beramiz.